Qo'zali mahallasidan jigalarimiz Nasimjon Hojibovamiz yaxshi niyatda bir ishni yo'lga qo'yib taklar o'qilar. Yana ikki har bir jigitga bu narsa kerak deb o'ylayman. Yana ikki jigalarimiz ikkita vagon tayyorlabdi. Kelin kuyovlar turayotgan va artistlar turayotgan vagon tayyorlabdi va svita muzikalari juda yaxshi, juda ajoyib akalar o'qilar. Menga ma'qul keldi akalar. Bu videoni o'zlar tashladi, videoni o'zlar tomosha qildingizlar. Marhamat, buni ekranda ko'rdingizlar. Bir ham ajoyib bir chiroyli tayyorlagan. Jigalarimiz kimki to'y marosimlari uchun vagon kerak bo'lsa kimgadir jigitlarimizga. Endi bilaman, ko'p qishloqlarda jigalarimiz hamma qishloqda to'yxona bor emas, to'g'rimi? Ba'zi bir joylarda xurmonga to'y qiladi, vagon kerak bo'ladi. Mana shunday aka-ukalarimiz jigitlarimizga albatta mana shu ekranda ko'rib turgan telefon nomer, mana shu Nasimjon Hojibovamiz telefon nomer akalarga yaxshi niyatda mana shu ikkita vagonda yo'lga qo'yibdi to'y marosimlari uchun. Kamera, fotoapparat, dron degan kameralardan bor ekan akalar ukalar. To'y marosimlari uchun arkalar bor ekan, yana gullik arkamda. Murojaat uchun o'zimda shaxsiy telefon nomer, kimdir reklamasi bo'lsa 9212-42-42 telefon nomer o'zimning shaxsiy telefon nomerim akalar. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan YouTube tomoshabinlari, YouTube kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar har doimgidek qizlar bo'lib kanalimizni tomosha qilmoqdasiz. Akalar, ukalar, opa singillar, mana bugun 14-oktyabr. Bugungi video reklamasi sizlarga juda foydali deb o'ylayman. Har bir xonadonga bu video reklamamiz yetti kech kerak bo'ladi. Ya'ni bu video murojaatlarimiz sizlarga albatta bu sizlarga kerakli narsa, juda kerakli narsa. Albatta videomizni oxirigacha kuzatib borishlaringizni so'rab qolaman. Akalar, ukalar, mana bugungi video murojaatlarimiz sizlarga. Bugun mana menga bir video murojaat kelishdi. Nohoy Xuroson uyali mahallasidan akalar, ukalar. Yana ekan mana shu Nasimjon Hojibovamiz ikkita vagon tayyorlabdi. Mana svita muzikasi bor, kelin kuyovlar turmish to'y marosimlari uchun akalar, ukalar. Kimki zakaz qilmoqchi bo'lsa to'y marosimlari uchun ikkita vagon. Bittasida kelin kuyovlar o'tiradi, xoli jigalarimiz kelin kuyovlar o'tirgan yangi vagon. Mana shu videoni betida o'zingiz ko'rasiz, ko'rkimi juda yaxshi. Yana ekan chiroyli vagon ekan akalar, ukalar. Svita muzikasi bir ham chiroyli qilib tayyorlangan. Yana ekan chiroyli chiqishi to'ylar. Yana ikki jigalarimiz, bittasi kelin kuyovlar o'tiradi, bittasi artistlar o'tiradi jigalarimiz. Xo'p, ikkita vagon jigalarimiz, kimki zakaz qilmoqchi bo'lsa, bemalol ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga telefon qilasiz, Nasimjon Hojibovamiz o'zi telefonga javob beradi akalar. Yana ikki zakazni olib beradi. Xo'p, keyin nechinchisidan buyoq bo'ladi desalaringiz akalar, ukalar. Xo'p, 28-29-dekabrdan u yoqqa qarab oladi akalar, ukalar. Yana ekan 2025-ga qarab oladi. 1-yanvardan boshlab zakazni oladi akalar, ukalar. Yana ekan 2025-yil 1-yanvardan boshlab zakazni boshlaydi akalar, ukalar. 28-29-31-da zakazni boshlayman. Aytib shu chiqarlar dedi. Yana ekan yanvar, fevral shu oylarda polni zakazini oladi. Kimki zakaz qilmoqchi bo'lsa. Endi bilaman, ko'p qishloqlarda akalar, ukalar, mana shu Sharitos, Qabildon, Beshik 3-ta rayon bo'ylab ko'p qishloqlarda to'yxona yo'q, to'g'rimi? Yana ikki to'yxona bor, boshqa qishloqda o'sal o'zaroqda. Yana ikki o'rgan masalan, sizning onangizning yoki dadangizning onalari, otalari bor olmaydi, to'g'rimi? Yosh ketgan endi. Yosh ketgan onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor masalan. Mana shular borib qatnashish uchun uzoqqa yurmaysizlarda. Yaqinroq to'yxona, to'yxona bo'lsa, xurmo-pormon bo'lsa, shunga ikkita vagonni qo'ndirib, artistlarni va kelin-kuyovlarni o'tkazib, o'tkazsalaringiz bo'layotgan sharoitda ikkita vagonni tayyorlabdi. Yaxshi niyatda, yana ikki mana shu Hojibovamiz. Nohoy Xuroson uyali mahallasida, adres manzil. Jigalarimiz, keyin yana bitta narsa, shu ikkita vagonga qo'shilib, albatta dubjoga ham bor akalar. Artistlarga yana ikki mana shu ikkita vagonda svita muzikasini ko'tarib turadi. Bundan tashqari ham svita tortiladi, o'zingiz bilasiz. Ularni ko'tarib katta dubjokdan olingan ekan. Bundan tashqari jigalarimiz, xo'p, arka bor ekan to'ylarga. Agar kimga arka kerak, kimga arka kerak bo'lsa, shu telefon nomerlarga telefon qilasiz. Bundan tashqari jigalarimiz, kimgadir kamera kerak, kimgadir dron kerak, kimgadir fotoapparat kerak, to'g'rimi? Kamerachi kerak bunday bo'lgan to'y. To'y o'tish uchun albatta har bir inson hozirgi kunda yaxshi to'y o'tkazay, yaxshi bir kostyum, video ochib bo'lsa degan akam qulamizga. Endi men kamerasini qanday syomka qiladi bilmaymanu, lekin shu akalarimiz, ukalarimiz aytdiki, mana shularni bir reklama qilib kel dedi. Jigalarim, men sizlarga reklama qilib ko'rsatayman. Xo'p, nima deymiz? Shu ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Mana shu kamerachi kerakmi? Arkachi kerakmi? Mana shu to'y marosimlari uchun arka kerakmi? Mana ikkita
bitta vagon kelin kuyovlar turadigan sibta muzikasi bor akalar ukalar bir ham ajoyib bir ham chiroyli. Albatta hozir hojibomiz o'zining to'yxonasini men video obzorlarini tashlagan. Albatta hozir sizlarga men ko'rsataman, o'zingiz baho berasiz to'yxonani. Unda hozir ustiga muzika qo'yamiz va bir to'yxonani reklama qilib ko'rsatamiz. Nima deymiz? Videoroklarimiz oldidan internetlarimiz bo'lsa qo'llaringizdan kelsin. Kanalimizdan mehmon bo'lsangiz, albatta kanalimizga podpisa degan tugmani bosib qo'yingizlar. Murojaat uchun bizning shaxsiy telefon nomerimiz, kimdir reklama qilsa 9212424242 telefon nomerida WhatsApp imo pervozi bo'lmagan, bemalol o'zingizga telefon qilishingiz mumkin. Ekranda pastadir va telefon nomer buni shu vagon uchun arka, kamera, dubjok 4 ta narsa uchun telefon nomer qo'ydim. Bemalol saqas qilishingiz mumkin. Sog' bo'lingizlar, umum bo'lingizlar, keyingi videolarimizda sog' salomat ko'rishguncha qadar. دختری خوش رو ربو بین وفا ندارد
دختری خوش رو ربو بین وفا ندارد سرسر دیوار صفا ندارد سرسر دیوار صفا ندارد دختری خوش رو ربو بین وفا ندارد دختری خوش رو ربو بین وفا ندارد